Bir kuni erim ishga ketdi, kechqurun do'stlari bilan yigilishini aytgandi. O'sha payt eshik qo'ng'irogi chalindi. Erimning eng yaqin do'stlaridan biri edi. U hech qachon uyimizga yolg'iz kelmagan, doim boshqalar bilan bo'lardi. Ko'zida ham hayrat, ham sirli bir ifoda bor edi. "Uyda yolg'izmisan?" dedi u sekin. Men hayajonimni yashirib, ammo o'zimni yo'qotmasdan javob berdim. "Ha, erim yiginda. Erim bilan turmush qurib yashay boshlaganimizga ko'p yil bo'lgan, lekin vaqt o'tishi bilan oralarda sovuqlik paydo bo'ldi. U ishda charchab qaytardi, ko'pincha jim, o'ychan bo'lardi. Ba'zan esa do'stlari bilan ko'proq vaqt o'tkazar, men esa uyda yolg'iz qolganimda qalbimda galati bo'shliq sezilardi. Go'yo kimningdir mehriga, samimiy suhbatiga suyanganimda taskin topadigan qolga muhtoj edim. Erimning do'stlari ko'p edi. Ba'zilari oilaviy ravishda uyimizga kelib turar, ba'zilari esa faqat ish yoki yig'inlarda birga bo'lishardi. Ularning xarakterlari turlicha, lekin menga hurmat bilan qaraydigan, yonimda samimiy gaplashadiganlari ham bor edi. Bir kuni erim ishga ketdi, kechqurun do'stlari bilan yigilishini aytgandi. O'sha payt eshik qo'ng'irogi chalindi. Erimning eng yaqin do'stlaridan biri edi. U hech qachon uyimizga yolg'iz kelmagan, doim boshqalar bilan bo'lardi. Ko'zida ham hayrat, ham sirli bir ifoda bor edi. "Uyda yolg'izmisan?" dedi u sekin. Men hayajonimni yashirib, ammo o'zimni yo'qotmasdan javob berdim. "Ha, erim yiginda." U bir zum jim qoldi. Ko'zlarida galati bir iliqlik bor edi. O'sha paytda men qalbimdagi bo'shliq yanada chuqurlashganini his qildim. Uning qarashidan nimanidir izlagandek to'xtab qoldim. Shundan keyin men har safar erimning do'stlari bilan uchrashuvlarda, ularning hazillarida, hatto jim qarashlarida nimanidir his qila boshladim. Ularning bir ogiz so'zi, bir qarashi yuragimni titratardi. Men esa o'zimni tiyishga, nazorat qilishga urinar, lekin ichimdagi ehtiros va iztirob kundan kunga kuchayardi. Erim esa bundan bexabar, hayotini odatdagidek davom ettirardi. Men esa ichki kurashim bilan qolardim, sadoqat va istak, orzu va haqiqat o'rtasida adashib. Oradan bir necha kun o'tdi. Erim yana do'stlari bilan yig'inga ketadigan bo'ldi. Uyda yolg'iz qoldim. Shu payt qo'ng'iroq chalindi. Eshikni ochsam, o'sha kuni kelgan do'sti yana qarshimda turardi. Bu safar qo'lidagi kichkina sovg'a qutisini uzatib, "Bu sizga", dedi jilmayib. Men hayron bo'lib qutini oldim. Ichida kichkina kitob va oppoq atirgul bor edi. "Nega?" deb so'radim, hayratimni yashira olmay. "Chunki siz ko'p vaqt yolg'iz qolasiz. Ba'zan biror kishi sizni eslashini, qadrlashini bilishingiz kerak", dedi u, ko'zlari jilvalanib. Men bir zum jim qoldim. Yuragim tez ura boshladi. Bir qarashda oddiy so'zlar edi, lekin ular yuragimning eng nozik joylariga tegdi. Shu paytdan boshlab uning so'zlari, nigohi, hatto yonimda qisqa muddat bo'lishi ham menga quvonch olib keladigan bo'ldi. Ertasi kuni yana boshqa do'stlari uyimizga yigilib keldi. O'tirib suhbatlashar ekan, men ularning ko'z qarashlaridan nimanidir sezardim. Go'yo ular ham mening ko'nglimdagi bo'shliqni payqab, unga yetib borishni xohlayotgandek tuyulardi. Har bir uchrashuv men uchun sinovga aylanib qoldi. Ularning samimiy kulgisi, qiziqarli hazillari, ayrim paytda ohista qarashlari ichimda uyg'onib turgan hislarni yanada kuchaytirardi. Men o'zimga savol berardim, nega men bunday his qilyapman? Nega erimning yonida emas, balki uning do'stlari qarashlarida issiqlik topyapman? Bu savollarga javob topolmay qiynalardim. Har kuni qalbimda bir tomonda sadoqat, boshqa tomonda esa ehtirosli istaklar to'qnashar, ichimni chirmab tashlardi. Bir kuni o'sha yaqin do'sti menga qarab sekin dedi: "Siz kuchli ayolsiz. Lekin men ko'ryapman, yuragingizda juda ko'p gaplar yashirinib yotibdi." Men hayajon bilan unga qaradim. Ko'zlarimda yosh qalqib chiqqanini sezdim. Chunki u haq edi. Men ichimdagi barcha iztiroblarni hech kimga ochmaganman. O'sha lahzada men his qildim, endi oramizdagi aloqalar oddiy tanishlik yoki hurmat emas, balki juda chuqur va xavfli bir tuyg'uga aylanib borayotgan edi. O'sha suhbatdan keyin kunlar menga uzoqdek tuyuldi.
Erimning do'stlari uyimizga kelganida men o'zimni odatdagidek tutishga harakat qilardim, lekin qalbim ichida bir xilmaslik tobora kuchayardi. Ayniqsa, o'sha yaqin do'stining nigohi meni tinch qo'ymasdi. U har gal qaraganimda go'yo yuragimni oqib olayotgandek, sirlarimni bilayotgandek edi. Bir kecha erim ishda qolib ketdi. Telefon qilib, bugun qaytolmayman, dedi. Men esa yolg'iz qolganim uchun dildan zerikdim. Qorong'i uyda sukut cho'kdi. Shu payt yana eshik taqilladi. Sizni bezovta qilyapmanmi? Dedi eshikda turib u. Men unga qaradim, ichimda nega kelgan degan savol paydo bo'ldi. Lekin unga qarshi hech qanday e'tiroz bildirmadim. Uni uyga taklif qildim. O'tirib gaplashdik. Suhbat avval oddiy mavzularda bordi: hayot, ish, oila. Lekin so'zlari asta-sekin chuqurlashib, mening dardlarimga yetib bordi. U menga qarab dedi: "Siz juda ko'p narsani yuragingizda yashirasiz. Har safar qaraganimda ko'nglingizda og'irlikni ko'raman." Men indamadim. Bo'g'zimda nimadir tiqilgandek bo'ldi. Unga qarab: "Ba'zan odam o'zini yolg'iz his qiladi. Hamma yonida bo'lsa ham, ichida bo'shliq bo'lishi mumkin", dedim sekin. U esa boshini quyi egib: "Men ham ko'p narsani his qilaman. Lekin aytolmayman. Chunki bu hislar noto'g'ri deb o'ylayman." Uning so'zlari yuragimni larzaga soldi. Men ichimdan u ham men kabi his qiladimi deb o'yladim. Ko'zlarimiz to'qnashdi. O'sha qarashda juda ko'p gap yashirin edi. Istak, iztirob, qo'rquv va ayni paytda bir-birimizga bo'lgan kuchli tortish. O'sha tun biz ikkovimiz uchun burilish nuqtasi bo'ldi. Oramizda aytilmagan, lekin yuraklarda aniq sezilgan ehtiros paydo bo'ldi. Men sadoqatim va qalbimdagi istak o'rtasida qattiq adashib qoldim. Endi bilardim, agar bu yo'ldan bir qadam qo'ysam, hayotim butunlay o'zgarib ketishi mumkin. Tun jimjit edi. Yonimda o'tirgan odamning nafasi ham yuragimni titratib yuborardi. Suhbat asta-sekin to'xtadi, lekin sukut ichimizdagi gaplardan kuchliroq edi. Har ikkovimiz ham nimadir aytmoqchi bo'lardik, lekin tilimiz bormasdi. Men ko'zlarimni olib qochmoqchi bo'ldim, biroq u asta qo'limga tegib ketdi. Shu lahza butun vujudimda titroq yugurdi. Go'yo vaqt to'xtagandek, butun dunyo jim qolgandek edi. "Kechirasiz", dedi u asta qo'lini tortib. Men esa jilmayib qo'ydim, ammo ichimda bo'layotgan bo'ronni yashirish qiyin edi. O'sha mehr, o'sha iliqlikni men erimdan kutganman, lekin yillar davomida sezmaganman. U turib ketmoqchi bo'ldi. Eshik sari yurarkan men o'zimni tutolmay: "Nega doim jim yuribsiz?" deb so'radim. U to'xtab menga qaradi. Ko'zlarida cheksiz iztirob bor edi. "Chunki siz erimning ayolisiz. Menimcha bu hislarimni aytishga haqqim yo'q", dedi u. Men jim qoldim. Gap topolmadim. Chunki u haq edi. Ammo yuragim uni inkor eta olmasdi. O'sha kuni u ketdi, men esa tun bo'yi uxlay olmadim. Birinchi marta o'zimni shu qadar chalg'igan, ikkilangan his qildim. Sadoqatmi? Istakmi? Qaysi biri ustun bo'lishini bilmasdim. Oradan kunlar o'tdi. Har safar erimning do'stlari bilan uchrashuv bo'lsa, ko'nglimda o'sha hislar uyg'onar edi. Ularning kulgisi, oddiy gaplari ham yuragimni larzaga solar, men esa o'zimni ichimdan tiyishga urinardim. Bir kuni erim bilan birga ularning davrasiga bordik. U yerda hamma kulib o'tirardi, men esa o'sha yaqin do'stining nigohidan qocholmasdim. U ham meni qarab qo'yardi, ammo hech nima demasdi. Lekin ichimda bitta savol aylanardi: bu hol qancha davom etadi? Bir kun kelib oramizdagi bu hislar baribir oshkor bo'lib qolmaydimi?